Shunaqa joydagi ishlarni ko'rganmisizlar? Mana shunaqa joyga boqilib karniz qo'yib parda yuborildi, ko'rsanglar bo'ladi. Piyola shunaqa. Nima deyapti betlar? Necha ishga? Olmayapman sizni. Bir xil payt emas, har kuni qo'yapman. Xo'p. Necha endi bunaqa ishlarga? Срочный. Ko'rishingiz mumkin. Bunaqa joyga parda esa bo'lar ekanda deydi. Mana cho'tki, xudo xohlasa. Ajoyib. Pardalarni karnizdan qo'yib qo'ydik. Lekin hamma yer portlayapti. Yana oldimi? Yana oldim. Ketdi. Qo'shtiring, syomka qoling. Tashqari bo'lib ketmang.